Nihoyat sizlar so'ragan двойка mizdan keldi. Большими so'rovlaring, 50 gacha размер tushadigan двойка olib kel, o'g'lim, dillaring. Mana sizlarga, e'tibor berasizlar, buni 7 xil modeli kelgan. Hozir videoda oxirigacha ko'rsangiz, ham narxi, ham modellari bilan ko'rsataman. Ungacha siz bo'sh o'tirmaslik uchun layk bosib qo'yasiz. Modelchasiga e'tibor berasiz. Yozda hilpirat, maza qilib kiyasiz-ku. Серый va jinsi ranglardan kelgan. Серый chalarga e'tibor berasiz. Modelchalarga qarang, mana bunaqa rangchasi bor. Keyin серый ni mana bunaqa rangchasi bor. Buni hamma san'at darajasi bo'lyotibdi-da. O'zi полный bundan buyog'iga faqat san'at darajalari kelyapti. Bu sal грязный roq серый ekan. Keyin jinsi rangchalarga e'tibor berasiz. Chiroyli, yoqda sizga hozir narxini ham aytaman. Jinsi keyin mana bunaqa rangchasi ham bor, e'tibor bering. Keyin xohlasangiz, menga boyfriend stil emas, кюлот bo'lsin desangiz, mana кюлот li varianti ham bor. Кюлот chasiga e'tibor berasiz, кюлот iga. Keyin 54 gacha размер tushishiga garantiya beramiz. Ishoning, Xitoy фабричный bo'ladi. Buni hamma joyda necha pul sotsa sotishyapsa, lekin siz Milano Bellaga kelib 349 ming so'mdan kelib bemalol xarid qilishlaring mumkin. Sizlarni do'konimizda kutib qolamiz. Xohlasanglar, доставка xizmatlarimiz, xohlasanglar, bo'lib to'lashga. Ishlayotgan kunimiz dushanbadan yakshanbagacha 7:24 ishlaymiz. Bemalol kelaveringlar.